Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görürmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərini görüşünlərini qarşı alımız. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtifidəki ən mühim xəbərlərini huzuruna sunumuz. Qınamsız diqqətlər ekranımız olsun. Germaniya Hinditiniki okean rayonidagi Xitoyga qarshi hamkorlikka qo'shilmoqda. Germaniya Filippin bilan mudofaa hamkorligini cho'nqirlashtirish, Koreyada turishliq BDT armiyasi qo'mondonlik shtabiga qo'shilish orqali Osiyodagi mavjudligini kuchaytirmoqda. Amerika vazining xabar qilishicha, Filippin bilan Germaniya mudofaa ministrlari 4-avgust birlashma bayonot e'lon qilib, ikki davlatning bu yil mudofaa hamkorlik kelishimi imzolashga va'da berganligini, harbiy kuch bilan tahdid qilish, Janubiy dengizda bir taraflama kengaymachilik qilish harakatlariga qarshi turadiganligini ta'kidlaganligini, Hindi Tinch okean rayonidagi qoida nizomga asoslangan xalqaroliq tartibni qo'g'dashga qasam qilganligini bildirgan. Xabarda qayd qilinishicha, ikki davlatning diplomatik munosabat o'rnatganligining 70 yilligini xotirlash munosabati bilan Germaniya mudofaa ministri Boris Pistorius 4-avgust Filippin mudofaa ministri Gilberto Teodoro bilan ko'rishgan. Bu jarayonda ular armiyalar orasidagi tarbiyalash va ikki taraflik munosabatni kengaytirishga qurol-yarog' hamkorligini kuchaytirish fursatlarini izlashga va'da berishgan. Bildirilishicha, bu Germaniya mudofaa ministrining tunji qatim Filippinni ziyorat qilishi ekan. Filippin mudofaa ministri Teodoro Filippin armiyasini zamonaviylashtirishning zarur ekanligini, bu sababli Germaniya bilan kengashib, Germaniyaning Filippinning tashqi mudofaasini kuchaytirishdagi ta'minligichiga aylantirishga tirishadiganligini ta'kidlagan. Teodoro bilan Pistoriusning birlashma axborot e'lon qilish yig'inida hamkorlik doirasining qo'mondonlik va kontrol qilish, tajovuz qilib kirishga qarshi turish, dengiz rayonidagi cheklash, havo bo'shligi va texnika saviyasi yuqori bo'lgan uskunalarni kirgizishni o'z ichiga oladiganligi bildirilgan. Ma'lum bo'lishicha, o'tgan bir necha oy mobaynida Janubiy dengizda Xitoy bilan Filippin o'rtasidagi keskin vaziyat kuchayib, ko'plagan to'qunish yuz bergan. 6-oyda Xitoy dengiz saqchi paroxoti Filippin dengiz armiya kemasiga suqilib, Filippin dengiz xodimlarini yaralandirgan. Bu qatimqi og'ir to'qunishdan keyin Filippin bilan Xitoy 7-oyning oxirida vaqtliq kelishim imzolab, vaziyat ma'lum darajada yumshigan. Biroq Filippin ko'plagan davlatlar bilan mudofaa hamkorligini kuchaytirish haqida davomli izlangan. Bulardan sirt Germaniya 2-avgust Birlashgan Davlatlar Tashkiloti armiyasining Koreyada turishli qo'mondonlik shtabiga qo'shilgan bo'lib, mazkur tashkilotning 18-chi a'zosi bo'lgan. Germaniya urush bo'lib qolgan taqdirda Koreyani qo'g'daydiganligi haqida va'da bergan. Nepal parlament a'zolari Xitoy elchisining nomuvofiq so'zlarini ayibladi. Nepal parlament a'zolari Xitoyning Nepalda turishliq bosh elchisining ijtimoiy tarqatqularda tarqatgan nomuvofiq so'zlarini ayiblagan hamda uningdan bu haqda tushuncha berishni talab qilgan. Amerika vazining xabarida bildirilishicha, Nepal parlament a'zolari yaqinda hukumatni Xitoy bosh elchisi Chen Songga qarata tadbir qo'llanishga chaqirgan bo'lib, uning ijtimoiy tarqatqularda o'tirg'i qo'ygan so'zlarining nomuvofiq darajaga yetganligini ta'kidlashgan. Bildirilishicha 13 iyul Nepalning Tirusoli daryosi bo'yida tog' siyrilish vaqasi yuz bergan bo'lib, 65 yo'lovchi o'ltirgan 2 avtobus daryoga tushib ketgan. Hukumatning nurg'ulligan qutqizg'uchi xodimlari avtobus va yo'lovchilarni izlashga boshlagan. Bu vaqa butun Nepal davlatini qayg'uga solgan. Nepal va Hindistondan kelgan yordam otryadlarining qutqizish harakatiga qatnashishi jamoatning diqqat nuqtasiga aylangan. Ammo Xitoy bosh elchisi Chen Song dal bu mazgilda ijtimoiy tarqatuv hisobida Nepal qutqizish jarayonida asli yo'qolib ketgan magnit parchasini izlashi kerak deb masxaralik uchur yozgan. Kishilar uning bu so'zini uchchig'i chiqqan rahimsizlik deb qaragan. Ma'lum bo'lishicha, yo'qolib ketgan bu magnitni hindistonlik mutaxassislar ta'minlagan bo'lib, suv ostida avtobus va yo'lovchilarni izlashga ishlatilgan. Nurg'un puhralar faoliyatchilar Chen Songning X qatorliq ijtimoiy tarqatuv supalaridagi so'zlarining bu fojiani va kishilarning qutqizish xizmati uchun ko'rsatgan tirishchanligini suyultirish ekanligini bildirishgan. Bu vaqa Nepal parlament a'zolarining kuchlik inkosiga sabab bo'lgan bo'lib, bir qism parlament a'zolari Nepal parlamentida so'z qilib, Chen Songning so'zlarining yuz berayotgan fojiani masxara qilganlik ekanligini, diplomatik aloqa o'lchamiga og'ir darajada xilof ekanligini bildirishgan. Ular yana Nepal tashqi ishlar ministrligini Xitoy elchisi Chen Songni ministrlikka chaqirtib, qalaymaqon so'zlari haqida tushuncha berishga qistashqa, bu ishni jiddiy bir taraf qilishga chaqirgan.
Avustraliyadan panahlıq tilegan Xitaylarning soni oshmoqda. Yaqinqi mazgillarda Avustraliya hukumatidan siyosiy panahlıq tilaydigan Xitoy o'quvchilarining soni borgansiri ko'paymoqda. Avustraliya ichki ishlar ministrligi e'lon qilgan eng yangi sonliq ma'lumotlarga asoslanganda, o'tgan 5 yil ichida jami 3555 Xitoy o'quvchi Avustraliya hukumatidan siyosiy panahlıq tilagan bo'lib, bu san boshqa har qanday davlatdagi Xitoy o'quvchilarining sonidan ko'p ekan. Bu san davomliq eshiyotgan bo'lib, Avustraliya jamiyatida keng ko'lamda diqqat qo'zg'agan va munozirga sabab bo'lgan. Panahlıq tilegüçülərinin eytişçe Xitaydın qeçiş asaslıqı şəxsi və aile qiyinçilikleri səbəbidin ikən. Ondan başqa insan haqları vəziyyeti və pikir ərkillikinin çəklənişimi Xitay oquqçularının panahlıq tilişigi türtki bolğan amillərinin biri ikən. Avustraliya Köçmələr Ministerliqinin sabıq muavin ministeri Abul Rizvi Amerika avazıqa növətti başqa dövlətlərdən siyasi panahlıq tiləydiğən Xitaylarının köpiyişinin yeni bir səbəbi Xitayning viza almashtirish masalasiga chek qo'yishi va Avustraliya hukumatining ko'chmanlar sonini azaytish uchun chet ellik o'quvchilarga chek qo'yishi ekanligini bildirgan. Bir qism ko'chmanlar advokatlari bo'lsa, Xitoy o'quvchilarining panohlik tilishi amaliyotda Avustraliyada xizmat qilish uchun ekanligini, Xitoy rejimining bu xildagi panohlik tilash yo'lidan foydalanib, texnik ko'p Xitoylarni Avustraliyaga avatib, ularni josus yoki vakolatchi xodim sifatida ishlatib, Xitoyning manfaatiga xizmat qildirish Avustraliyaga ta'sir ko'rsatishi mumkinligini ta'kidlashgan. Livan bilan Isroiliya o'zaro hujum qilishdi. Livan Isroiliyaning shimoliga boshqurilgan bomba va uchquchsiz aeroplanlar bilan hujum qildi. Turkiya ovoz radiosi xabarida bildirilishicha, Isroiliya armiyasi bayonot e'lon qilish ishxonasidan bir amaldor Isroiliyaning shimoliga Livan zaminidan boshqurilgan bomba va uchquchsiz aeroplanlar bilan hujum qilinganligini bildirgan. Isroiliya amaldori hujumda yaralangan yoki qazo qilganlarning bor-yo'qligi to'g'risida hech qanday ma'lumot bermagan. Livandagi Hizbulloh harakatidan bu haqda texicha hech qanday bayonot e'lon qilinmagan. Turkiya ovoz radiosi yana bir xabarda bildirilishicha, Isroiliya qismlarining Livanning janubiga qilgan havo hujumida bir kishi qazo qilib, 3 kishi yaralangan. Livan Sahiya ministrligining yozma bayonotida Isroiliya qismlarining havo hujumi bilan Livan chegarasiga joylashgan Xula yesidagi bir uyni vayron qilganligi bildirilgan. Dastlabki aniqlashlarga asoslanganda hujumda bir kishi qazo qilgan. Livan Sahiya ministrligining yana bir bayonotida Beyt Lif yesidagi qilingan havo hujumida 3 kishining yaralanganligi uqtirilgan. Ukraina F-16 aeroplanlarini topshirib olganligini bildirdi. Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiy F-16 aeroplanlarini topshirib olganliklarini jakarladi. Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiy ijtimoiy taratqu adresida F-16 aeroplanlari to'g'risida uchur ham bahrlab, Ukrainaga F-16 aeroplanlari yetib keldi. Bu aeroplanlarni haydashda mutaxassislashgan va davlatimiz uchun urushni boshlagan do'stlarimizdan faxrlanaman. Bu aeroplanlar uchun yordamini ayamagan barliq sheriklarimizga, aeroplan talabimizga birinchi bo'lib javob bergan Daniya, Gollandiya va Amerikaga minnatdorman, dedi. Zelenskiy uchurida Ukrainaga qaysi davlatlarning qanchadan F-16 aeroplanini berganligi to'g'risida ma'lumot bermadi. Xaqan Fidan Misrga ziyoratga bordi. Turkiya tashqi ishlar ministri Xaqan Fidan Misr tashqi ishlar ministri Badr Abdul Atining taklifiga binoan Misrda ziyoratda bo'ldi. Turkiya ovozi radiosi xabarida qayd qilinishicha, Xaqan Fidan Misrning Alamayn shahrida Arab Allar ittifoqining bosh kotibi Ahmad Abu Ghayt bilan ko'rishgan. Xaqan Fidan uchrashuvdan ilgari Al Arish shahrida tabiiy ofat va jiddiy ahvollarga taqobil turish idorasi va Turkiya Qizilay jamiyati xodimlari bilan ko'rishgan. Va G'azzaga avatilayotgan insonparvarlik yordamini moslashtirish haqida ma'lumot olgan. Xabarda yana ministr Fidan bilan Misr tashqi ishlar ministri Badr Abdul Ati, Misr prezidenti Abdul Fattah As-Sisi Turkiya ziyoratida o'tkazilgan strategik oliy hamkorlik kengashi yig'inining tayyorlik xizmatlarini muzokara qilgan. Ziyoratning asosliq kun tartibi G'azzadagi o'zgarishlar, Falastin masalasi, G'azzaga insonparvarlik yordam berish qatorliklar bo'lib, yana Liviya, Sudan va Somalidagi o'zgarishlar keng doiralik muzokara qilingan. Hurmatli ko'rmalarimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh, ertangi programda ko'rishguncha omon bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.